Assalomu alaykum do'stlar, qalasizlar? Tak, jigit Toshkentda. Unda yerga o'tib qoldim furalarning arasına. Buyursa bugun podvoпрос bo'lib turadi hozir. Dальше Qoraqalpog'istonga qarab, bugun jo'g'ashqanmi или ertanmi? Может, bugun Toshkentning ham bir qiziqlarini ko'rib ketadigan bo'lamiz, esga qoladigan bo'latsam. Yozib o'tganlar ko'p. Qaydasin, qayda ketding? Qoraqalpoqqa jobadan ulma ketdingmi deb. Jobadan tag'i bir marta aytam, tag'i bir aytay. Jobadan просто 10-15 kunga g'ana jo'q bo'laman. Sразу odan keyin tag'i jobaga boraman. Yo'lda shashadik, uxladik, turdik, o'tdik. Birsa istoriyalarni ba'zan davom etamiz hozir. Sesh olib kerak, dalchi qaytamiz bayli bugun Toshkentda bo'lamizmi? Sonday do'stlar. Assalomu alaykum, xayrli kun do'stlar, qalaysizlar, holdaringiz qalay? Men bugun demals kuni sal-pal kechda yotib, kechda turib qolganim bor. Sonda da bir demalsga deb uxlay bermeyin deb sal-pal yerinchekdek bo'lib yuribmiz. Endi tezda qo'lga olamiz deb sheshdik bugundan boshlab. Baringizga kunlaringizga sal-pal demals kunlaringiz yaxshi o'tsin. Бұл патчи кеше сіздерге көрсеткен едім ғой. Бұл скотч емес, бұл наклейка емес, бұл грязь емес, бұл патчи. Патчи не істейді? Бір еш кетіреді. Көпсіңіз жазып жатсыздар, не тұрып қалған деп. Ассаламу алейкум всем, короче. Ұйқыдан енді тұрып жатырмын, ауылдан бүгін. Ауылдың вайбы бөлек қой. Мама папам мен, қарындасым, мысығым. Өшім сол. Бүгін жүргеніміз нәрсемізді саламыз, бүгін еще тренировка менше. Тренировкаға барам. И бәрін түсіріп отырам ба? Бәрін түсіріп отырам деп айтам да, жоқ болып кете беремін вечно. Сондай. Ауаны сүйрейді. Ya dostlar, mınандай zat çıktı bundan, kalay getiremeyiz mi? Ne oldu? Романтиканы құрттың ғой. Sonday mı?